Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, Mahalla telekanalida Minbar dasturi yana efirda. Bugungi mavzuyimiz esa 21 asr kutubxonalari qanday bo'lishi kerak mavzusida suhbatlashamiz. Birinchi beriladigan savol ham shundan iboratki, o'zi kutubxonaga kimlar boradi? Nima uchun boradi? Ya'ni bir mutaxassislardan so'raganimizda aytishaptiki, bugun yaxshi kitoblar yo'q, balki shu uchun odamlar kitob o'qimay qo'ygandir, kutubxonalarga bormayotgandir desak, yo'q. Yaxshi yozarmonlarimiz ko'p, o'qarmonlarimiz kam deyishadi-da. Shu nuqtai nazardan keling. Sobirjon aka, sizga yuzlanamiz. O'zi kim kitob o'qiydi bugungi kunda kutubxonaga borib? Kutubxonaga kimlar keladi? Kutubxonaga asosan kitobxonlar, kitob o'qish uchun, mutolaa qilish uchun, erkin fikr yuritish uchun kitobxonlar tashrif buyurishadi. Hozirgi kunda Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi va uning tizimidagi kutubxonalarda kitobxonlar soni 2 milliondan oshgan. Endi bu yerda hozirgi kunda kitoblar yetarli emas degan fikrlarga u fikrga men qo'shilmayman. Sababi shundaki, har yili Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi va uning tizimidagi kutubxonalar 100 ming yaqin kitob fondi bilan to'ldirish imkoniyatiga ega. Bu jami. Ya'ni bu o'sha kitobxonlarni kitobga bo'lgan ehtiyojini qondiradi, qanoatlantiradi. Qaysidir ma'noda bu gap haq. Kutubxonalarni o'sha o'qarmonlar bilan to'ldirish, ularni jalb qilish qaysidir ma'noda muammoga aylangan va bu muammoni sababini ham ko'pchilik aytadiki, internet chiqdi, hamma mana onlayn kutubxonalardan yoki o'sha telefonlar orqali har xil qurilmalar bilan elektron kitoblarni o'qishga o'tib ketgandir. Shu uchun kitobxonaga borib o'tirishmaydi deyishadi. Lekin biz bilamizki, xalqaro miqyosda olib qaraydigan bo'lsak ham, bir necha yillik, bir necha asrlik kutubxonalar borki, ular mavjud va hali ham ularda tashrif buyuruvchilar soni kundan kunga ortayapti, kamayayotgani yo'q. Bugungi kunda O'zbekiston sharoitida kutubxonaga tashrif buyurish kamayganini biz o'sha internet bilan bog'lay olmaymiz. Bu borada Dilorom opa, nima deysiz, o'quvchini kutubxonalarga qaytarishda qanday usullar yoki qanday amaliy ishlar qilishimiz kerak bo'ladi? Siz aytganingizdek, o'quvchilar soni ilgarigiday emas. Haqiqatda ham xuddi shunaqa. Chunki men o'zim ayrim kutubxonalarga, jumladan Milliy kutubxonamiz Navoiy nomidagi Milliy kutubxonaga borganimizda ko'proq hali ilmiy tadqiqot ishi bilan shug'ullanuvchilar dissertatsiya zalida yoki ilmiy adabiyotlar zalida o'tirganini ko'ramiz, lekin badiiy asarlar o'qiyotganlar soni bir muncha kam. Bor edi ilgari. Bizni yoshligimizda kutubxona qidirib, haqiqatda kutubxonalar kam edi. Demak, o'zimizni maktab kutubxonasidan yoki universitet kutubxonasidan shu badiiy asarlarni olib o'qishga harakat qilardik. U paytlarda menimcha chet el xorij tarjimasi juda kuchli edi. Yaxshi bir yozuvchilarimiz bir tarixiy asarlarni yoki bo'lmasam o'sha badiiy asarlarni juda ham ko'plab klassik asarlarni tarjima qilishardi. O'shani qiziqib o'qirdik. Drayzer kitoblari, Mapasan kitoblari juda qiziqarli deb. Bugungi kunda ishlar soni kamayib borayotgandek, tarjimonlar yetishmayotgandek nazarimda, balki bordir, lekin juda kamayib ketgan. Ayniqsa men endi nabiralarimizni kutubxonalarga olib borganimizda bolalar adabiyoti shu Xudoberdi To'xtaboyev yoki bo'lmasam Anvar Obidjonlardan nariga o'tmayotgandek nazarimda hozir yosh adabiyot bilan shug'ullanadigan, bo'lmasam yosh yozuvchilar yetishmayotgan, bolalar adabiyoti juda ham kamchil bo'lib qolayotgandek nazarimda ana o'shalar sonini ko'paytirish kerakmi-kan degan bir fikr tug'iladi. Shu bilan birga men yana bir taklifim bor edi. Shu kutubxonalarni reklamasini kuchaytirish kerak. Yangi-yangi ochilayotgan kutubxonalar bor, lekin ko'pchilik bilmayotgandek mahallalarda ochilgan kutubxonalari shu televideniya orqali yoki bo'lmasam mana shunday haligi shou yoki bo'lmasam ko'rsatuvlarda aytib o'tilsa, reklamasi qilinsa juda ham bir maqbul ish bo'lardi. Chunki ayrim bir ota-onalar borki, farzandlarimizga qayerga olib borsa ekan, nabiralar yoki farzandlarimizni kitoblardan bahramand bo'lish uchun degan fikrlar bor. Shu bilan birga uyga beriladigan kitoblar juda ham ko'paysa deyman, chunki mahallalarda yoki maktab kutubxonalarida uyga berilmayotgan holatlar hozir ko'p. Biz ilgari o'zimiz uyga olib, bir kun ikki kunda o'qib yana qaytarib, yana o'rniga yangisini olib o'qirdik. Shular hozir uyga berilmayotganligini ko'p eshitib turibmiz. Ana shular uyga beriladigan bo'lsa, shu bilan birga mana shu Navoiy kutubxonasi endi yaxshi yo'lga qo'yilganu, shunday ham bo'lsa tashqaridan turib ham kelgan o'quvchi qaysi xonada yoki qaysi qavatda
nima joylashganligini tashqaridan biladigan bo'lsangiz, shu haligi monitorda hammasi ko'rsatib turilsa. Mana ikkinchi qavatda palon zal o'ng tarafda yo chap tarafda badiiy asarlar, masalan, yangi adabiyotlar reklamasi bo'lib tursa, juda ham o'quvchilar ko'chadan o'tayotganlar ham qiziqib albatta kiradi shunga deb o'ylayman. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasida hozirgi kunda 15 ta o'quv zali bor. Bevosita har bittasida 50 tadan 100 tagacha kitobxonlarni qamrab olish imkoniyatiga ega. Haqiqatan ham o'sha Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasiga, ya'ni qisqa aytadigan bo'lsa, Milliy kutubxonasiga kiradigan bo'lsa, o'sha liftni yonida maxsus o'sha xizmat ko'rsatuvchi qizlarimiz, xodimlarimiz ishlaydi. Kim qaysi yo'nalishda, qaysiligi kitob o'qimoqchi bo'lsalar yoki boshqa yo'nalish bo'yicha albatta yo'llanma beradilar. Va yana qo'shimcha ravishda lift yonida o'sha maxsus doska qilganmiz, maxsus qaysi etajda, axborot burchagi, qaysi qavatda, qaysi zallarimiz, o'quv zallarimiz joylashganligi haqida ma'lumotlarga ega bo'lish mumkin. Undan tashqari bizda o'sha ijtimoiy tarmoqlarimizda, rasmiy veb-saytlarimizda barcha yetarli ma'lumotlar mavjud. Ya'ni bu yerda faqat o'sha kitobxon kelib, eshikdan kirib, bitta ehtiyoj bildirsalar, ehtiyojini qoldirish imkoniyatiga egamiz. Kutubxonaga tashrif buyurgan odam, kelgan odam albatta uni asl maqsadi bo'ladi. Kutubxonadan o'sha ma'lum bir kitoblarni olish yoki ilmiy adabiyotmi, dissertatsiyalarmi. Biz ularni bilamiz. Masalan, ishtirok etayotgan, har kuni keladigan auditoriyalar to'lib turadigan vaziyatlarni ham ko'ramiz. Demak, ularni o'zining maqsadi bor, lekin biz hali o'sha kutubxonaga qiziqish bildirmagan aholi vakillarini ham jalb qilish masalasini ko'rishimiz kerak-da bu yerda. Shu o'rinda mana Ismoil aka, siz bevosita o'sha aholi bilan ishlaysiz. Odamlarimizni bugungi kundagi o'sha kitobga bo'lgan munosabati, ilm olishga, umuman badiiy saviyani ko'tarishga bo'lgan bir qiziqishi, ishtiyoqi qay darajada, qanday baholaysiz? Qachon kutubxona bo'ladiki, qachonki unga kelsa odam. O'sha kitobni o'qiydigan aholimiz qiziqib borsa, uni kim qiziqtiradi? Mana shuni muammo. Kim uni targ'ibot qiladi? Demak, biz oiladan boshlashimiz kerak. Kim uyida javonada kitob bo'lsa, demak, men ha. Demak, bu uyda kitob o'qiydiganlar bor ekan. Va keyinchalik kimda qarasam, demak, o'sha kitob uyida kitob o'qiydiganlar sarkab 90% oliy ma'lumotli. Demak, oiladagi muhit, oiladagi ota-ona, hattoki yosh kattalar, buvilar ham, bobolar ham shu kitobga yaqinlashtirganda qiziqtirgan. Bizni vazifamiz yetaklab olib yurishimiz kerak. Yoshlarga. Bir daqiqa, keyin ma'lumot o'qigan. O'shundan keyin bolani o'z bari ongga singiveradi. Biz hattoki bunga telefon ko'rsatib-tursak, to'polon qilsa ham uni ko'rib turib, ertaga bu nima bo'ladi? Biz endi kelajagimizni orqaga tortib boramiz. Keling, Izzatxo'ja, shu o'rinda o'zingizning fikrlaringizni bildirsangiz. Yoshlar mana so'nggi yillardagi o'zgarishlarga munosabati qanday? Uni sezyaptimi islohotlarni? Ijtimoiy tarmoqda shaxsiy blogim bor. 90 mingga yaqin obunachi kuzatadi. O'shanda mana yuqoridagi hozir fikrlar bo'yicha so'rovnoma o'tkazgan ekanman, hozir topdim. Yoshlar qaysi birini ma'qul ko'radi? Qog'oz kitobni yoki elektron kitobnimi degan ijtimoiy so'rovnomaga aksariyat 80% yoshlar qog'oz kitobni afzal ko'rishini aytgan. Qolgan 10% elektron kitobni afzal ko'rgan bo'lsa, qolgan 10% ikkalasini ham birdek ko'rishini va vaziyatga qarab o'sha foydalanishini yuqorida keltirib o'tgan. Va mana hozir ko'rsatuv kelishimdan oldin yana bir ijtimoiy so'rovnoma o'tkazdim. Siz qanchalik tez-tez kutubxonaga borasiz degan savol bilan obunachilarga murojaat qilganimda 22% so'rovnoma ishtirokchilari, 2000ga yaqin ishtirokchi qatnashdi bunda, haftasiga bir yoki ikki marotaba kutubxonaga borishini ta'kidladi. 22%. Bir oyda kamida 1-2 marotaba boradiganlar 17%. 43% mana auditoriyamdagi obunachilarim kutubxonaga umuman bormas ekan. Bu degani lekin kitob o'qimaydi degani emas, chunki hozirgi kunda kitob o'qish uchun aynan kutubxonaga borish shart emas. Ko'pchilik yoshlarni o'zida, deylik, o'sha darsxonasida, yuqori javonda o'zining shaxsiy kutubxonasi bor yoki bo'lmasam, deylik, mana oddiygina bir eksperiment o'zim o'tkazganman. Mana Chorsuvda yonma-yon bir qator kitob do'konlari bor. O'tirib 5 daqiqa o'tiradigan bo'lsangiz, kamida 100-lab, 200-lab yoshlar mana shu kitob do'konlari kirib chiqayotganini ko'ramiz. Tanganing ikki tomoni bor. Kimdir, deylik, yomon yo'lda foydalansa, kimdir buni yaxshi yo'lda, xuddi bir asarda o'xshatilgandek, bolta kimdir qo'lida qurol bo'lsa, kimdir qo'lida san'at asar yaratuvchi
bir vosita sifatida qaraladimi? Telefonda ham elektron kitoblar. Mana oddiygina bir yaqinda mutolaa loyihasi o'z faoliyatini boshladi. Hozirgi kunda 600 mingdan ortiq auditoriyani qamrab oldi. Oddiygina yana bir o'zimni kitobxon yoshlar loyiham mavjud. Mana hozir bir yil davomida 5 ga yaqin mana shu loyihani o'tkazgan bo'lsam, 5 marotaba umumiy ishtirokchilar soni 700 mingdan ortib ketdi. Ya'ni bu loyiha doirasida o'sha ustozlarni ham yoshlarning fikrini o'rgangan holda ikkita kitobni tanlab olamiz va butun auditoriyaga o'qishga beramiz. 15 kundan keyin mana shu kitob bo'yicha savol-javob bo'ladi va savol-javobdan muvaffaqiyatli o'tgan ishtirokchilarni biz final bosqichiga taklif qilamiz. Final bosqichida har bitta hududdan bittadan manzil belgilanadi, chunki bu onlayn bo'lgandan keyin telefonning ortida o'zi ishlayaptimi, ustozi ishlayaptimi aniqlash imkoni yo'q va final bosqichida kelishadi, o'sha nazorat ostida bu narsani ishlashadi. Va bu kitobxonlik tanlovlarini aynan Oliy ta'lim fani innovatsiyalar vazirligi, yoshlar ishlari agentligi, mana yosh kitobxon tanlovi va mana boshqa turli tashkilotlarni doimiy tarzda amalga oshirishi, bu faqatgina bir tashkilot emas, hammani birgalikda kitobxonlik targ'ibotiga jalb qilayotgani, bu deylik bir narsani qayta-qayta takrorlayversa bu yoshlarni ongiga kirib boradi, ya'ni kitob o'qish kerak ekan, kelajagimiz shu bilan ekan, rivojlanishimiz zaminida mana shu kitob o'qish yotarkan degan fikrni uyg'otishi mumkin bo'ladi. Va yana shu o'rinda bir narsani ta'kidlab o'tmoqchimanki, biz avvalo yoshlarda kitob o'qishga targ'ibot yaxshi ketyapti deb aytishimiz mumkin. Hozirgi kunda media targ'ibotini olamizmi, umuman kitobxonlik targ'ibotini, lekin kitobxonlik madaniyatini rivojlantirish hali ham qoniqarli darajada emas deb hisoblayman. Chunki bir oddiygina eksperiment bo'ldi, o'zingizlar ham guvohi bo'lgan bo'lsangiz kerak, yoshlar ishlari agentligi va adashmasam Amir Temur xiyoboniga butka o'rnatilindi va kamera o'rnatilgan, uning ichi kitoblar bilan to'ldirildi. Faqatgina shart shu, u yerdan kitob olib ketishingiz mumkin xohlaganingizni, o'rniga bir kitob qo'yishingiz kerak. Mana shu butkalar hozir yo'q, sababi bu yerdagi kitoblarni hammasini olib ketib qolishgan, o'rniga qo'yilmagan. Xuddi bir hamma narsani har qanaqasiga talqin qilishimiz mumkin, kitob o'g'risi o'g'ri emas degan xalqimizda bir ibora ham bor, lekin aslida mana shu narsadan xalq uchun qilindimi, yoshlarni ongida faqatgina o'zini o'ylamasdan o'rniga alishtirish degan narsalarni ham shakllantirish kerak. Bu esa to'g'ridan to'g'ri tarbiyaga borib taqaladi. Debat masalasi bor, qilinyapti, faqat endi kitobxonlik madaniyatni shakllantirish ham davlat tizimasidamikin, balki uni boshqa institutlar, boshqa bir instrumentlardan foydalanish kerakdir. To'g'ri aytib o'tdingiz, bu aynan davlatni zimmasiga yuklash kerak degan fikr bermoqchi emasman. Yoshlar o'zini o'zi targ'ib qilish mumkin, oilada tarbiya berilishi mumkin, bu hammasi ustozimiz aytganidek oiladan boshlanadigan narsa. Deylik, demak o'sha ota-onalar, bobo-buvilarni o'zi kitobxon bo'lishi kerakda, o'zi kitobxon bo'lishi kerak va o'sha kitobdagi narsani tarbiyada qo'llay olishni bilishi kerak. Bu deylik o'qigan emas, uqqan olim deyiladi. Deylik kimdir 100 ta kitob o'qishi mumkin, kimdir bitta kitob o'qishi mumkin. Misol uchun men o'zimda bo'lgan, hayotimni 180 gradusga o'zgartirib yuborgan kitob bo'lgan. Mana shu kitob haqida har doim qandaydir yig'ishlarda yoshlarni oldiga chiqib gapiradigan bo'lsam, o'sha yig'ilishdan so'ng ham o'sha kitobni olib o'qishni boshlaydi. Ya'ni media targ'ibotda ham qanaqa bo'lsa ham targ'ibotni to'g'ri yo'nalishda olib boradigan bo'lsak, qiziqtirish uyg'otishimiz ancha oson bo'ladi. Tushunarli. Bitta narsada kitob o'qigan odam bilan kitob kamroq, umuman kam o'qigan odam bilan qayerdan farq qilsa bo'ladi? Bir joyda o'tirganingizda, bir joyda fikr almashganingizda o'sha kitob o'qigan odam boshqalarga nisbatan tafakkuri ham, ilmi ham, hattoki so'z usta gapirishi ham boshqalarga nisbatan boshqacha bo'ladida. Bir qanaqadir vaqt to'xtab qoldida, mana hozir endi sekin-sekin hozir qiziqtirib boryapti. Mana tanlovlarda, to'g'rimi, motivatsiya sifatida birinchi o'rin olganga avtomobil mana kecha berildi. Gap mashinada emas, to'g'ri, u ham kerak, lekin asosiy ertaga u oziqa, u insonni oziqasi, ertaga nima qoldirib ketaman o'zimdan keyin. Biz kelajak uchun biz mas'ulmizda. Har bitta ota-ona, bobo, bizdan keyingi avlod nima bo'ladi, ana shunga biz ko'proq motivatsiya berishimiz kerak. Chunki bir narsani gapirishdan oldin bir narsani o'qish kerakda. Ertaga aytki bilimingiz past bo'lsa, bir joyga bir o'zingiz fikrini bildiraman desangiz, uyalib qolishingiz mumkin. To'g'ri. Keling, mana bevosita o'sha
mavzuga qaytaylik. Kitobxonlik madaniyati va aholini kitobga qiziqtirish u tushunarli, lekin bugungi kutubxonalarimiz 21-asr kutubxonalari o'sha aholini ehtiyojlarini qondira oladimi? Ya'ni zamonaviy bir talablar paydo bo'lyapti, masalan, elektron bo'lsin, yo bir katta bir bazasi bo'lsin o'zida, o'sha qayerga borib o'qisam yo kimdir o'sha faqat qog'ozliklari bo'lsin, qog'oz kitob o'qiyman deyish mumkin. Shu nuqtadan nazar Nasiba opa, sizni hududingizda mana hududiy kutubxona desak ham bo'ladi. Aholi gavjum joylarda umuman kutubxonalarning targ'ibotini olib borish kerakmi yoki o'zingiz mana faoliyatingizdan kelib chiqib aholining jalb qilish ma'nosida qanday fikrlarni bera olasiz? Yunusobod kutubxona xalqaro kutubxona markazida ham aholiga xizmat ko'rsatishda xodimlarimiz juda ham yaxshi ishlashadi. Ular masalan mahallalar bilan birgalikda mana onalar kuni nimasi tanlovlar bo'ladi, ishtirok etishadi u yerda. Keyin maktablarda, maktablar bilan, litseylar bilan birgalikda hamkorlikda ish olib boriladi. Bundan tashqari bu kutubxona xodimlarimiz hozir masalan moliya tomonidan bizga masalan Yunusobod tumani axborot kutubxona markazi 1 yilga 64 million kitobga fondga ajratgan. Mana shu kitobxona maya shoz aytdi, yangi adibatlarni targ'ib qilish bo'yicha. Mana shu yangi adiblarni targ'ib qilish bo'yicha xodimlarimiz har bir mahallaga, undan tashqari mana shu tadbirlarda olib kelishadi, kitoblarni olib kelib aholiga kitoblarni taqdimotlarini o'tkazib turishadi. Faqatgina bittagina ozgina bizda og'riqli tomonimiz bor, faqat buna bo'yicha. Buna misol joyimiz toyligi tufayli sal jalb qilish qiyin bo'lganligi uchun ko'proq kitoblarni taqdimot qilib, mana shular orqali biz kitobxonani jalb qilishga harakat qilamiz. Binoni qani deb biz mana shu Yunusobod kutubxona markazidagi bino bo'yi hozir bu kishi aytgandek bolalar respublika kutubxonasiga o'xshatib bir chiroyli qilib, bolalarni o'ziga alohida qilib mana alohida o'z bolalar o'ziga alohida adabiyotlar bordi. Har bir chunki bizga kutubxonaga kirgan har bir kitobxonni yoshiga qarab biz aslida kitoblarni berib boramiz-ku. Masalan, yosh bolalarga alohida, kattalarga alohida. Masalan, kattalarga taalluqli kitoblar biz yosh bolalarga berilmaydi xodimlarimiz. Ularning yoshiga qarab beriladi. Shuning uchun qaniydi biz tumanimizni bir o'rtaroq joyda bir chiroyligina qilib bir kutubxona qilib bersak-da, hamma joyda masalan qilinmagan joylarni aytaman. Lekin qilinib kelyapti. Asta-sekinlik bilan bosqichma-bosqich qilinib kelyapti, lekin ayrim joylarda hali u darajada qilinmagandi. Ani qani shu joylarga bo'lsa, bolalarni ko'proq alohida qilib, mana kattalar uchun alohida qilinadigan joylar, undan tashqari mana elektron shug'lanadigan mana talabalar uchun qilinadigan joylar. Masalan, hozir aytilayapman, Navoiy kutubxonalarida kitob berilmaydi deyishdi. Bizda beramiz. Chunki biz kutubxona tuman kutubxonasi hisoblanamiz. Bizda kelgan aholiga u yoshmi, qarimi, kim yoshiga qarab kitobini berib boramiz lekin. Tushunarli. Endi mana bir qator masalalarni sanab o'tyapsiz-da, o'sha kutubxonani tashkil etish, tashkil etishdan tashqari uni tasarruf qilish xarajatlari bor, moliyaviy taraflari va men bevosita Almardon akaga yuzlanmoqchi edim. Keling, mana 21 asr zamonaviy kutubxonasini biz qanday tasavvur qilamiz? Qanday bo'lish kerak o'zi? Assalomu alaykum. 21 asr kutubxonasi tasavvurimni aytishdan oldin bir narsani alohida aytib o'tishim kerak. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich prezident bo'lib saylanganlaridan keyin dastlabki qabul qilgan qarorlari ham kitobxonlikni rivojlantirish mamlakatimizda bo'yicha qarorlarni qabul qildi. Bu 32-71 sonli 17 yilda qabul qilindi. Bunda nafaqat kitobxonlikni rivojlantirish, bunda kitob chop qilish masalasi, chunki bevosita biz kitobsiz, kitobni chop qilishsiz biz kutubxonani ham, umuman kitobxonlikni ham tasavvur qilishimiz qiyin. Bir qator imtiyozlar berildi. Kitob chop etish, umuman kitob savdosi faoliyati bo'yicha xalqimiz orasida kitobxonlik madaniyatini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar rejasi belgilab olindi. Buni natijasida respublikamizda kitob chop qilish sohasi sezilarli darajada rivojlandi. Bu tizimli ravishda 19 yilga kelib opamiz aytganlaridek har bir tumanda axborot kutubxona markazlari. Bu axborot kutubxona markazlari boshqa kutubxonalardan farqi ham shundaki, bu ommaviy kutubxona hisoblanadi. Bunga hamma kelishi mumkin. Bizda respublikamizda bugungi kunda 13 mingdan ortiq kutubxona muassasalari mavjud bo'lsa, ommaviy hamma borish mumkin bo'lgan kutubxonalarimiz 700 dan ortiq tashkil qiladi bugungi kunda. Bu eng ahamiyatlisi ham shunda. 200 dan ortiq kutubxonalar tashkil etilganligi bu menimcha kitobxonlik, umuman kutubxonachilik sohasida juda katta natija deb hisoblayman. To'g'ri, buni biz hozir hammasi zamonaviy binolar bilan ta'minlangan deb ayta olmaymiz. Bugungi kunda 40%, 50% atrofida tuman kutubxonalarimiz talabga javob beradi.
Endi savolga keladigan bo'lsak, 21 asr kutubxonalari qanday bo'lishi kerak? Kutubxona o'z nomi bilan kutubxonada foydalanuvchi qidirgan resurs, axborot bo'lishi kerak, birinchi talab. Ikkinchisi boshqa joydan, ayniqsa men ochiq ma'lumotlar bazasi bugungi kunda internet hamma axborot topish mumkin, internetdan top o'qisa bo'ladi, kitobni o'rnini yo'qotib qo'yapti degan fikrlar juda ko'payib qolgan. Men bu fikrga qo'shilmayman. Ayniqsa biz o'zimizni agentlik axborot ommaviy kommunikatsiya agentligi tizimidagi milliy kutubxona, uning tizimidagi tuman, viloyat kutubxonalarida jahon resurslariga ulangan. Elektron desa, elektron bazalarga ham to'liq litsenziyali bazalarga ulangan. Unda talabalarimiz ham, yoshlar tadqiqotchilarimiz ham shu kutubxonaga borishga yetarlicha ehtiyoji bor. Chunki uni internetdan topish imkoni yo'q bo'lgan manbalar ham yetarli. Bu kutubxonani asosiy nimalar ko'rsatkichlardan bittasi deb o'ylayman, kerak bo'lgan me'yorlardan bittasi deb o'ylayman. Ikkinchisi kutubxonada yuqorida ustozlar ta'kidlagandek foydalanuvchilar uchun qulay shart-sharoitlar yaratilishi kerak. Biz kutubxonalarimiz ko'p. Nimaga mana e'tibor qilib qaraydigan bo'lsak, qayerdagi yaxshi kutubxonalarni binolarini zo'r, moddiy texnik bazasini chiroyli qilib qo'ygan bo'lsak, u yerda kitobxonlarni ketarmaydi, joy topolmay ham qoladi kerak bo'lsa. Boshqa joylarda, masalan, uchun sharoit yaxshi bo'lmagan yo bo'lmasa joylashuvi jamoat transportlariga qulay bo'lmagan joylarda joylashgan kutubxonalarimizda esa bu narsani biz afsuski ayta olmaymiz. Kitobxonlar ko'pam deb umuman tashrifi ham muammoli darajada. Oxirgi yillarda bu yaxshi tomonga o'zgarishlar bo'lyapti, buni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Kutubxonalari kitob manbalarini to'ldirish ishiga Respublika ma'naviyat targ'ibot markazi, shuna yozuvchilar uyushmasi bilan birgalikda ma'naviyat karvoni har yili barcha tumanlarga, barcha viloyatlarni tumanlarigacha kitoblarni tarqatish xizmatini olib bordik biz. Men o'zim ham o'sha targ'ibotchilar guruhidaman. Minglab kitoblar berdik yangi ochilgan kutubxonalarga, oldindan faoliyat olib borayotganlar. Minglab kitoblar, endi shunaqa qiziquvchilar ko'chada ko'rganlar ham, bizani ketimizdan kirishib o'sha kutubxonalarga. Ayniqsa mana Buxoro Qorako'l tumanida, Xorazmda Urganchda yangi kutubxona ochilibdi. Minglab kitoblar berdik, yangi chop etilgan. Yozuvchilar uyushmasi tomonidan qilingan chop etilgan yangi adabiyotlar, she'riy to'plamlar, yoki nasriy to'plamlar, romanlar shular sovg'a qildik. Bu ham endi kitobxonlar uchun rusa xizmat qiladi deb o'ylayman. U axborot resurslar bilan to'ldirish uchun juda ham katta foydasi bor shuni. Men Amerika davlatini qiziqdimda, ular qanaqa? Ular ham o'qir ekan, ancha kitobxonlar bor ekan. Endi ular ko'proq biznesga yaqinlashtirganda, buni targ'ibotini ular bir kanali bor ekan televideniyada. O'sha har bitta kitobni mazmuni qisqa-qisqa berar ekanda, endi o'shani kitobini targ'ib qiladigan kanali bor ekan. Men o'ylaymanki, mana bizda ma'rifat, ma'naviyat, mana misol uchun mahalla kanali bor, mentalitetimizga to'g'ri keladigan yaxshi kitoblar bor. Faqat biz bilmaymiz. Bizku, mana yoshlar ham faqat o'shani qanaqadir bir qisqa-qisqa rolik sifatida, endi bu taklif nima, mana qanaqadir bizni maqsadimiz hozir aholini, xalqimizni, mahalladoshlarni kitobga chaqirishimiz kerak, yaqinlashtirishimiz kerak. Qancha zo'r kitoblarimiz bor. To'g'ri, men bilishimcha o'sha Madaniyat ma'rifat telekanalida va boshqa ayrim telekanallarimizda aynan o'sha kitobxonlikka bag'ishlangan ko'rsatuvlar va aynan o'sha kitoblarni o'qish soatlab kitoblarni o'qib beradi va kitobxonlik soatlari tashkil qilinadi, ularni ko'ryapmiz. Ular mavjud yo'nalish bo'lishi kerak, yondashish kerak, chunki aholini, xalqni televideniye mana ko'radi, mana ham shunaqa vaqtiga belgilash kerakki, hamma o'tirib yoki choy ichayotgan misol uchunda o'sha 8 dan 9 gachami qanaqadir shunaqa bir vaqtda ozgina shunaqa videorolik tarqatishimiz kerakki, aholini o'shanga kitobga bo'lgan qiziqishini oshirishimiz kerak. Mana bir iltimos qilardim, o'sha tadbirkorlar, mulkdorlar o'zini, men har bitta nimaga chiqishda aytamiz, deputat sifatida o'sha maktablarga yoki boshqa maktabgacha bo'lgan muassasalarga ko'proq kitob sovg'a qilishimiz kerakda. Ha, bitta men misol uchun sovg'a qilgan bilan ham qolganlarni ham tadbirkorlarga men murojaat qilmoqchiman, agarda ishlatgan bo'lsa. Keling, ertaga siz bolangiz kim bo'ladi, navarangiz kim bo'ladi? Keling, mana shu yerdan boshlaylik. Qarang, Yaponiyaga 45-yil atom bomba tashlangan, Hiroshima Nagasaki. Davlat juda bir og'ir vaziyatga tushib qolgan iqtisodiy. Nima qilish kerak? Ular birinchi ta'limdan
shu kitob o'qishdan shundan boshlaganda va ularni bolalarni eng iqtidorli bolalarni alohida yig'ib butun dunyoga tarqatib yuborgan. Borib o'sha yerda o'rgangin. O'sha Oxford bo'ladimi boshqa davlatlarni ham undan tashqari yana ularga bitta yo'nalish berganki, qani o'sha davlat nima ish qilib chiqaryapti? Mana misol uchun Toyota, Suzuki firmalari ular qayerdan kelib chiqqan? Ular borib o'sha yapon yigitlari borib Ford, Mercedes, boshqa, demak o'sha firmalarni o'sha yerda ham o'qib, ham ishlab, o'rganib o'sha yerda o'zi ishlarini olib borgan. Bu ham bu to'g'ri fikrlar aytib, kitobga ham bog'liqda, o'qishga bog'liq. Ilm olish albatta u mamlakatni ilmiy intellektual kapitalini shakllantiradi albatta. Qarang, Ibn Sino shuncha yozgan kitoblarni qanaqa avaylab, hattoki yerlarga ko'mib qancha avaylagan. Bu tilladan ham ortiq bo'lgan kitoblar. Bizda ham hozir shunaqa tilladan ortiq kitoblar borki, faqat biz bilishimiz kerak, xalqqa ko'rsatishimiz kerak. Xalq bilish kerak. Tushunarli. Shu o'rinda mana boya aytib o'tilgandek, bugungi kunda yurtimizda 13 mingga yaqin, 13 mingdan ziyod desak ham bo'ladi, kutubxonalar mavjud va ayrim statistikalarni aytib o'tadigan bo'lsak, Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi va uning tizimidagi axborot kutubxona markazlari 206 tani. Respublika bolalar kutubxonasi va uning tizimidagi kutubxonalar 14 tani, maktab kutubxonalari 10169 tani, ko'zi ojizlar kutubxonasi va uning tizimidagi kutubxonalar 144 tani, oliy o'quv yurtlari va kasb-hunar maktablari kutubxonalari 818 tani hamda kutubxonalardan doimiy foydalanuvchilar soni 11.2 million nafarni tashkil qiladi. Ushbu kutubxonalarda jami 38 million nomdagi 90 million nusxada kitoblar mavjud. Mana ko'rib turibmiz, juda ham ko'p sonli kutubxonalarimiz bor, faoliyat olib bormoqda. Men bir narsani so'ramoqchi edimki, bevosita masalan, Xorazmda bir kutubxonaga tashrif buyurgan o'quvchi deylik, Toshkentdagi kutubxonadan ham o'sha bazasidan kitob o'qish imkoniyatiga egami? Integratsiya masalasi qanday? Ya'ni u kutubxonada yo bu kutubxonada bo'lmasligi mumkin. Markaziy kutubxona bilan bog'lash masalalari qanday? Xorazm viloyat axborot kutubxona markazini kutubxona bevosita boshqa viloyatlarning axborot kutubxona markazlaridan va qolaversa Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi bazalaridan foydalanish mumkin. Lekin hozirgi kunda olib borilayotgan islohotlarning natijasida biz bunga bu masalaga ehtiyoj qoldirmadik. Sababiki O'zbekiston Milliy kutubxonasini virtual kutubxonasi o'quv zali bevosita o'sha Xorazm viloyatini axborot kutubxona markazida ham joriy etganmiz. Undan tashqari elektron resurslarni almashinish tizimi, tezkor almashinish tizimi bizlarda yo'lga qo'yilgan. Ya'ni kutubxonaga Xorazm viloyat axborot kutubxona markaziga kelib, ma'lum bir kitobga ehtiyoj sezsa, lekin u kitob o'sha kutubxona fondida mavjud bo'lmasa, zudlik bilan mutaxassislarimiz maxsus tashkil etilgan bizning o'zimizning bazamiz bor. Bazaga murojaat qiladi va natijada qaysi viloyatda yoki respublika kutubxonasida mavjud bo'lsa, imkon darajasida o'sha elektron resurs bilan bo'lsa ham ta'minlab berishga harakat qilamiz. Endi bitta masala bor. Hozir juda bir yaxshi gaplar, so'zlar bo'lyapti. Dunyoda xalqaro kutubxonachilar assotsiatsiyasi bor. Bevosita mana shu assotsiatsiyasini Markaziy Osiyo mintaqasi bo'yicha filialining direktori bizni Milliy kutubxonamiz direktori Mundamjamni hisoblanadi. Bu nima beradi? Bu bevosita o'sha bizni kitobxon tomonidan xalqaro, misol xorijiy kitoblarga bo'lgan ehtiyojini ham qondirish, Xorazm viloyatida o'tirib qondirish, ya'ni ta'minlab berish imkoniyatiga ega kutubxonalarimiz. Shunaqa xorijiy bazalardan unumli foydalanib, o'sha resurslarni elektron nusxada bo'lsa ham yetkazib berish imkoniyatiga egamiz. Hozirgi kunda nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoda shunaqa tendensiya ketyapti. Kutubxonachilik o'zi kelajak kasbimi? Kutubxonachilikka kelajakda ehtiyoj seziladimi? Albatta seziladi. Sababi hozirgi kunda dunyoda bizda endi sal ko'rsatkichimiz elektron resursga nisbatan sal pastroq, lekin dunyoda hozirgi kunda uje 50-50 darajasiga yetib bo'ldi. Ya'ni kitobxonlar aynan shu qaysidir kutubxonaga borib kitob o'qish shart emas. Elektron resursdan foydalanib, o'sha kitoblarni mutolaa qilish imkoniyati ularda bor. Endi o'shandan kelib chiqib,
Hozir kunda mana hozir sun'iy intellekt deyamiz. 21-asr kutubxonasi qanaqa bo'lishi kerak degan savollar o'rtaga tashlanyapti. Albatta biz dunyo tendensiyasidan orqada qolmaslik uchun bir qancha ishlarni amalga oshiryapmiz. Ya'ni hozirgi kunda O'zbekistonda milliy kutubxona tizimida 5 millionga ortiq resurslar raqamlashtirilgan. Ya'ni elektron shaklga keltirilgan. Ya'ni mualliflik huquqiga rioya qilgan holatda kitobxonlarning ehtiyojini qondirish maqsadida kutubxona va uning tizimida foydalanish uchun bazalar, sistemalar yaratib qo'yganmiz. Bemalol kitobxon xohlagan kitobini topolmaslik uchun imkoniyati mavjud emas. 99% kitoblarni topish va mutolaa qilish imkoniyatiga ega. Faqatgina o'sha xorijiy yangi chiqqan adabiyotlarni endi biz to'laligicha xarid qilib olishga hali unchalik aligiga emasmiz, imkoniyatga ega emasmiz, lekin imkon darajasida mana bizlarda kutubxonachilar har oyda so'rovnoma o'tkazadi. Ya'ni eng ko'p so'ralgan kitoblar, qaysi kitoblar ko'p so'ralyapti, qaysi kitoblar ko'p o'qilyapti. O'shandan kelib chiqib biz har chorak yakunida kitoblarga buyurtmalarni shakllantiramiz. Ya'ni bu yerda hech qanaqa inson omilisiz ijtimoiy so'rovlar o'tkazamiz, umuman yozma so'rovnomalar o'tkazib, bevosita o'sha kitoblarga bo'lgan ehtiyojlar shakllantiradi. Unda faqat mahalliy kitoblar kechirasiz, balki o'sha xorijiy kitoblar, xorijda chiqqan kitoblarni ham ehtiyojlarini ro'yxati shakllantiriladi va xarid qilish imkoniyati yaratilgan. Yana bitta ma'lumot aytib o'tib ketaman. Hozirgi kunda O'zbekistonda, O'zbekiston Respublikasida bir yilda 36 millionga yaqin nusxada kitob nashrdan chiqariladi. Bu 2023 yilgi statistik ma'lumot. Chiqarilmayapti yoki yetarli darajada emas deyishimiz salgina aligi bo'ladi, noto'g'riroq bo'ladi. Imkon darajasida bo'lyapti, lekin hozirgi kunda milliy kutubxona tizimidagi tuman axborot kutubxona markazlari bular qayta tashkil etildi. Tashkil etilganiga bor yo'g'i 5 yil bo'ldi. 2019-yilda bo'lsa, bor yo'q 5 yil bo'ldi. 5 yil ichida o'ziga yarasha bir mexanizmlar, o'ziga yarasha bir tizim shakllantirildi. Albatta, tangani ikkinchi tomoni bor. O'sha ikkinchi tomon masalalar hal bo'lsa, ma'lumki, kutubxonalarimiz, tizim kutubxonalarimiz zamonaviy tipga keladi. Kitobxonlarimiz soni yana ortadi, mutolaa qilish darajamiz oshadi. Endi o'sha o'z to'g'ri fikr aytyapsiz, yangi kitoblar chop etilyapti va biz hozir yangi asarlar yo'q, yangi nomdagi bir kitoblarimiz yo'q deyishdan avval o'zi mavjudlariga aholini qiziqtirib olishimiz kerak-da. Avval borini o'qib olaylik, keyin hali yangisiga talab qo'yamiz. O'sha ma'noda, lekin yana bir o'sha vaziyatda bir masala yuzaga keladiki, kutubxonalarimiz bor, hududlarda ham, markazlarda ham, ayrim holatlarda esa u kutubxonalar endi kesa keraksiz yoki ba'zida kerakli turli tadbirlar, marosimlar yo umuman kutubxonaga, kitobxonlikka aloqasi bo'lmagan bir o'sha konferensiyalarni boshqalar o'tkazish bir zaliga, makoniga aylanib qolayotgan holatlar ham uchrab turibdi. Bu borada Dilona opa, mana siz o'zingiz ma'naviyat targ'ibotchisiz, balki o'sha yerda ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazish bahonasida odamlarni kutubxonaga jalb qilish, e'tiborni kuchaytirishga harakat qilinayotgandir bu bilan. Yoki ayrim holatlarda mavjud kitobxonlarni ham o'sha kutubxonadan qochishiga sabab bo'lib qolyaptimi? Haqiqatda ham endi kutubxona hamma sharoitlar bor. Masalan, men O'zbekiston davlat jahon tillari universitetida katta zallarimiz bor, faollar zali, majlis o'tkazadigan. Lekin kutubxonamizda mana konstitutsiya kuniga bag'ishlangan yoki masalan qandaydir bir sanaga bag'ishlangan, masalan Amir Temur tug'ilgan, tavallud topgan kunlariga bag'ishlangan bir tadbir qiladigan bo'lsa, kichikroq hajmda o'zimizni o'tadigan bir 90 yoki 80 ta talabali patochniy deymiz, shu guruh olib chiqamiz. O'sha darsimizni kutubxonada o'tkazamiz. Xuddi shu nimada hamma sharoit bor, nimalar prezentatsiyalar ko'rsat, taqdimotlarni ko'rsatishimiz mumkin. Ana o'sha jarayonda juda ham asqotadi kutubxonaning zallari. Lekin haqiqatda siz aytganingizdek ham o'sha kirgan talaba
umuman faqatgina o'quv adabiyotlardan foydalanish uchungina kirishadi ko'pincha. Bizi boshqa zallarda o'tkizsak, hamma yoq atroflarga qo'yilgan badiiy asarlardan ham ular bahramand bo'lishadi, jurnallar, rang-barang. Keyin ularni ham targ'ibot qo'yaman, jurnalni o'qidingizmi? Masalan, mana shu adabiyot, mana bu yangi asar ekan, o'qidingizmi? Degan bir savollar berganimizda ular o'shaning qiziqishadi. Yana bir uyalib qolmaslik uchun shuni o'qib ko'ray degan bir harakatlar ham bo'ladi. Ana shu ma'noda shuni tadbirlar o'tkazilgan ham juda ma'qul deb o'ylayman. Birinchidan sharoit. Ha, ichi issiq bo'lib 50 gradus issiqda qaysi kitobxon kutubxonaga kiradi? Sharoiti bo'lmasa yoki 8 gradus 9 gradus sovuqda misol uchun kim kiradi kutubxonaga? Demak, yana o'sha yana aylanamiz kelamiz o'sha sharoitga bog'liq. Sharoit qanchalik ko'proq yaratsak, o'sha yerda kutubxonachi yana aytayapman. Siz faqat to'g'richini yo'pa. Kutubxonachi o'zi to'g'ri targ'ibotchi, lekin ko'proq ular endi gap nimada bo'lsa, biznesmen bo'lish kerak. Ha, mana yoshlar ittifoqi. Mana 7 talik bor-a mahallada. To'g'ri, hammasining o'zining vazifasi bor. Lekin bitta vazifasining orasida baribir yoshlar ittifoqi va bir mas'ul joyi bor, shu kitobga yaqin bo'lishadigan joyi. Bular ham qachon biz kitobga yaqin bo'lamiz? Qachonki ana shu o'zini vazifadan tashqari kitobga bir qanaqadir o'zi bir o'qigan kitobini bir aytib bersa yoki boshqa qani mana bu kitob zo'r ekan, kelinglar bir o'qib ko'ring. Bu ham bir qanaqadir motivatsiya demoqchimanda. Bu biz hammamiz kutubxona quramiz, mana sharoit yaratamiz, lekin ularni olib kelmasak, aholini qiziqtirmasak u yuraveradi. U tushunarli. Mana hozir Izzat Xo'ja bo'yicha o'zining tajribasini aytib berdi. Demak, kutubxonami yoki kitobxonami? Qanaqa bo'lishi mumkin? Savol. Nomini kutubxona degan so'z nima? Opa, nima degan kutubxona so'z? Jamoa kelib o'qiladigan kutubxona. Kutubxona bu. Siz hozir kitobxona deganingiz endi bu kitoblar faqat jamlangan holatda. Kitobxona deb qo'ysak-chi misol. Deyapsiz, shunaqa deyapsiz-da hozir. Qaysi to'g'ri nomi? Kutubxona nomi baribir to'g'ri bo'lsa kerak, chunki demak, o'qiladiganimiz kerak. Negizi kutubxona balki o'sha azar. Lekin agar kitobxona deb qo'ysak, balkim bir qanaqadir bir boshqacha bo'lar. Kitobxona bo'lsa endi xuddi omborday bo'lib qoladi. Kitoblar omboriga aylanib qoladi. Bu nomi kitobxona bo'ladimi, kutubxona bo'ladimi, unchalik ahamiyatga ega emas. Bu qanaqadir. Endi bu kishining aytgan gapi endi kitobxona degani hech kim masalan aholi foydalanmagan joyda kitobxona degan maqsadda, kutubxona deganda hamma foydalanadi degan maqsadda aytishyapti. Mana shunaqa aytishyapti. Bu shunday narsaki, shunaqangi bir jarayonki, bu ozgina mehnat talab qiladi. Ko'z nuri, o'tirib quntlik, o'sha fikrni bir joyga jamlash. Lekin buni hozirgi kunda yoshlarimiz deymizmi, boshqa bir yengilroq usuldan foydalanishib kelishyapti. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, kitob o'qishga kimdir, nimadir, qanaqadir kitob o'qish o'zimizga bog'liq. Inson o'ziga bog'liq. Ongli insonni, ongli o'zini ongini o'zining fikriga ega bo'lgan kitobxon albatta kitob o'qish kerak. Va eng asosiysi, men bitta fikr aytamanki, hukumatimiz, davlatimiz tomonidan yetarli darajada ishlar amalga oshirilgan. Faqat bitta ish qoldi. Kitob o'qishni oiladan boshlashimiz kerak. Oilada shuni shakllantirishimiz kerak. Bolalarimizni o'rtasida shuni ta'rif qilsak, hamma narsa shu. Kimga bog'liq? Ota bilan bizga, otalarga bir ilmiy boylik beradigan, intellektual yuksaltiradigan har taraflama unaqa asarlarimiz mavjud, lekin uni bizni bugungi hozir muhokama mavzuimiz ham shundan iboratki, uni aholiga taqdim qilish, yetkazib berish va aholini unga jalb qilish, ya'ni bu asar turibdi, bu yoqda aholi turibdi, shuni uchrashtirish masalasi. O'sha masala kerak. O'sha sharoit yaratishimiz kerak. Mana hozir sharoitlar endi boshlanyapti. Kitobxonami, kitobxonami deganingizdek, biz hozir kitob bilan aholini uchrashuv xonasi deyish ham mumkin edi. Bolalar, to'g'risi. Lekin targ'ibot joy barib chaqirib, ular bilan uchrashuv kerak deb baribir. Endi yana bir masalalar hozir tahlil qilinganda ko'rinyaptiki, kutubxonalarga kirganda aholi mana shart sharoitda aytdingiz, masalan, yozda salqin bo'lishi kerak, qishda issiq bo'lishi kerak. Bu masala mavjud. Boshqa sharoitlar ham yaratildi. Undan tashqari tartib taomillari ham bor. Ya'ni kutubxonaga kirganda o'zini qanday tutish kerak, nima qilish kerak, a'zolik qanday amalga oshiriladi. Bu masalalar yana bosqichma-bosqich hal etilgani uchun qandaydir bir muddat vaqt talab qilgani uchunmi, balki aholi kirgandan biroz kayfiyati buzilar yo boshqa bo'lar. Ya'ni qat'iy bir tartiblar mamlakati deganday bir joyga kirganday bo'lib qolmasmikin aholi kutubxonaga kirganda? Bilasizmi, kitob mutolaa qilishga kelgan kitobxon,
kitob mutolaa qilishni xohlagan kitobxon bu narsalar bu aytayotgan 1-2 minutlik jarayon unga to'siq bo'lmaydi. U qanaqadir shunday bir holat bo'ladi, bitta-ikkita shunaqa kayfiyatda keladi, u yo'q emas. Lekin hozirgi kunda kutubxonada kitobxonlarni a'zo qilish jarayoni hozir 2 minut, 3 minut vaqt ketadi. Bu raqamlashtirilgan. Boradi, o'sha rasmga tushadi, shaxsini tasdiqlovchi hujjat ma'lumotlarini taqdim qiladi va 2 daqiqa ichida o'sha ID kartaga o'xshagan 3 yilga kitobxonadan foydalanish huquqini beruvchi ID kartaga ega bo'ladi. Hozirgi kunda biz shunchalik raqamlashtirganmizki, jarayonni tezlashtirganmiz. Hozir oldingi davrlarda kitobxonni o'sha ID kartasini qarab, rasmini qarab, u narsalar yo'q hozir. Shunda tegizadi, aqlli jarayonni yo'lga qo'yganmiz. Bevosita kitobxonni aniqlaydi, bemalol kirib ketaveradi. U 2 sekund vaqt ham talab qilmaydi. Tepaga chiqib, bemalol o'sha o'zini kerakli o'quv zaliga kirib, kitoblarni bemalol olib, foydalanib o'qib, kechgacha mutolaa qilish imkoniyatiga ega. Bu hamma sharoitlar yetarli darajada. U kitobxonlarni kutubxonaga kelishiga to'siq bo'la olmaydi. U to'siq hisoblanmaydi. Lekin ommaviy joy bo'lgandan keyin albatta bir kunda 2000-2500 ta kitobxonni o'ziga mujassam qilgandan keyin, birlashtirgandan keyin o'ziga yarasha bir 2 sekund, 3 sekund, 5 daqiqa sekundlik jarayonlar bo'ladi. Bu shart. Bizda shu narsa bo'lishi kerakki, kitob o'qiydigan insonga biz ortiqcha kitob o'qigin deb targ'ibot qilishimizda hojat yo'q. U o'zi qidirib, topib, o'ziga kerakli kitobni o'qiyveradi. Lekin kitob o'qimaydigan insonga targ'ib qilishimiz kerak. Ya'ni biz hamma fokusimizni kitob o'qimaydigan auditoriyaga qaratishimiz kerak. Ustoz aytdilar, hammamiz ta'kidlayapmiz, ota-onadan boshlash kerak. Agar o'zi ota-ona kitob o'qimasa-chi? U farzandi qayerdan ko'rib o'rganadi? Uning uchun mana hozirgi yoshlarni targ'ib qilib, ularni kitob o'qiydigan ota-onaga aylantirishimiz kerak. Mana shundagina u ham kitob o'qib, yoshlarga o'rnak bo'la oladi. Va shu o'rinda ba'zi bir ikkita takliflarim bor. Albatta, mana hozir kutubxona yo'nalishidagi mas'ullarimiz shotda, balki mana shu narsalarni qilsak, kutubxonalarga va kitob targ'ibotiga qiziqish yanada ortadi degan o'zimning shaxsiy fikrim bor. Birinchi navbatda ko'pchilikdan bu narsa mana hozir so'rovnomada ham keldi. Har bitta kutubxonada oy davomida eng ko'p tashrif buyuradigan kitobxonlarni balki aniqlab rag'batlantirib borsak, tashriflarni ortishi mumkin. Deylik, har bitta kelganida hozir mana raqamlashtirish zamoni aytib o'tdilar, aqlli qurilmalar bor. Mana shu orqali bir oyda kim ko'p tashrif buyurdi? Bularni o'ziga xos kitob bilan rag'batlantirishimiz mumkin, chunki kitobxonga eng asosiy bu kitob. Ikkinchisi, har oyda kitob tavsiya degan bir rukunni yo'lga qo'yish kerakmi? Chunki deylik, hozir ustozlar talabagami, yoshlarga ham kitob o'qi degani bilan ongiga kirmasligi mumkin, lekin uni tengdoshi unga kitob o'qishni yoki qaysir kitobdan qanaqadir xulosa olganini aytadigan bo'lsa, u tengdoshini eshitadi. Chunki uni dunyoqarashi bir xil, bu qiziqqan narsani bu o'ziga o'zini tilida unga yetkazib bera oladi va bu narsani biz video targ'ibot orqali amalga oshirishimiz mumkin. Ya'ni deylik, o'sha kutubxonaga keldi, o'sha kutubxonadagi deylik, o'sha qaysidir sondagi tashrif buyuruvchilarni orqali ham amalga oshirishimiz mumkin. Bir tashrif buyurgan o'sha o'quvchi o'zi o'qigan kitobni qisqacha kreativ yondashgan holda mana shu video qilib turib targ'ib qilsa, uni orqasidan yana 2-ta, 3-talab deylik, 10-ta targ'ibotning orqasidan bitta dona kitobxon kelsa ham bu katta yutuq hisoblanadi. Va uchinchi taklif mana shu kutubxonalarni landshaft tomonidan, ya'ni dizayn tomonidan bir xil fon yoki odatiy dizaynlardan qochish kerak, chunki hozir hamma ijtimoiy tarmoqda ovqatlangani borsa ham, aylangani borsa ham Instagramiga story qo'yadi, hozir Telegramda ham bunaqa funksiyalar. Nega shuni kutubxonada qo'ymaydi? Chunki uni o'ziga jalb qiladigan jihat nisbatan kamroq. Mana shu tomondan unaqa katta mablag' sarflash shart emas. Hozir mana dizaynerlar juda ham hozir rivojlanmoqda. O'shalardan foydalangan holda detallar orqali bir chiroyli manzara, atmosferani hosil qilinadigan bo'lsa,
kitob o'qigani borgan kitobxon mana shuni o'zini ijtimoiy tarmoqlarda ham targ'ib qilib mana shu joyga keldim. Mana tavsiya. Bolalar kutubxonasi nega ommalashib ketdi? Mana shu narsaga ijtimoiy tarmoq sababchi bo'ldi. Uni videosini ko'rib qancha odam tashrif buyurdi. Misol uchun kutubxonaga bormagan odam bitta binoning yonidan o'tib ketayotgan bo'lsa, deylik milliy kutubxonani olsak ham, yozuvi bo'lmasa u kutubxonaligini bilmaydi. Uni media orqali, targ'ibot orqali mana bolalar kutubxonasi haqida hozir deyarli ko'pchilikni xabari bor. Mana shu targ'ibotlardan unumli foydalanib, kitob o'qiydiganlarni ham, kutubxonaga tashrif buyuruvchilarni ham sonini oshirish mumkin degan umiddaman. Aytgan fikrlaringiz va takliflaringiz, mulohazalar uchun kattakon rahmat aytamiz. Bugungi tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz va shu o'rinda mana fikr mulohazalardan teletomoshabinlarimiz ham o'ziga yarasha xulosalarni yasashgan bo'lsa ajab emas. Shu bilan minbar ko'rsatuvini yakunlaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.